iskandarning shohi bor iskandar zulqarnayning ikki chakkasida shoxi bor ekan qachon sochini oldirmoqchi bo'lsa sochini olgan sartaroshni birovga aytib qo'yishdan qo'rqib darrov boshini olar ekan iskandarning har sochini olganda bittadan sartarosh o'laverib sartarosh kamayib ketibdi iskandar bir kuni sartaroshga mening shohim borligini sira birovga ayta ko'rma agar birov iskandarning shohi bor desa hali bilan yo'qotib yuboraman debdi sartarosh ham xo'p ho'p bu sirni hech kimga aytmayman deb so'z beribdi iskandar agar sen bu sirni maxfiy tutsang mening sochimni doimo sen olib turasan seni boylikdan beniyoz qilmayman debdi bir qancha vaqt o'tibdi sartarosh bu sirni yuragiga sig'dirolmay judayam qiynalib ketibdi iskandarning shohi bor deb aytay desa o'limdan qo'rqibdi xullas dardini ichiga solaverib solaverib kundan kunga rangi ketaveribdi bora bora o'ladigan bo'lib qolibdi bir kuni u o'z o'ziga bir toqqa chiqay hech kim yo'q joyda iskandarni shoxi bor deb aytib bo'shashib olay debdi de. lekin aytgani qo'rqibdi a o'sha yerda bir quduq bor ekan quduqqa boshini tiqib turib iskandarning shoxi bor iskandarning shohi bor iskandarning ho'kiz shoxi bor deganida og'zidan zardob tomib quduqqa tushibdi voy shundan keyin yuragi bo'shabdi bir yil o'tgandan keyin o'sha quduqdan bir tup qamish ko'karib chiqibdi tog'dagi cho'ponlardan biri haligi qamishni olib puflagan ekan qamishdan iskandarning shoxi bor degan ovoz chiqibdi keyin kim o'sha qamishdan olib chalsa iskandarning shoxi bor deb ovoz kelaveribdi bu iskandarning qulog'iga borib yetibdi iskandar kim aytdi deb surishtira ketibdi kimdan so'rasa falon tog'da bir quduq bor undan bir tup qamish ko'karib chiqqan uni kim olib chalsa iskandarning shoxi bor degan ovoz keladi deyishibdi shundan so'ng iskandar sartaroshni chaqirib agar rost gapirsang o'limdan qutulasan sen bu sirni quduqqa aytganmiding deb so'rabdi sartarosh taqsir bu sirni yuragimga solaverib juda o'ladigan bo'lib qoldim yuragimni bo'shatish uchun sekingina quduqqa aytgan edim shu dam og'zimdan quduqqa zardob tomdi o'sha suvdan qamish ko'karib chiqqan bo'lsa kerak endi nima qilsangiz qilavering rost gapim shu debdi de. iskandar mayli endi bo'lar ish bo'ldi deb sartaroshni o'limdan ozod qilgan ekan Audiobook nuqta uz internet magazini bolalar va kattalar uchun kitoblar taqdim etadi o'zbek tilida tohir va zuhra o'zbek xalq ertaklari bir bor ekan bir yo'q ekan o'tgan zamonda bir podshoh bor ekan uning farzandi yo'q ekan kunlardan bir kun o'ylab xafa bo'lib o'tirsa o'ng qo'l vaziri so'rabdi ey podshohi olam nega xafasiz sharq ertaklari kunlardan bir kun bir sichqoncha tug'ilibdi bu sichqonning boshqalardan farqi shunda ekanki uning bo'ynida oq ok. qashqasi bor ekan abdulla qodiriy o'tgan kunlar kumushbibi uyqudan turib favqulodda bir holga uchraydi bir kechada hammaning tushiga to'y kirib chiqqan to'y uchun yangi ko'rpalar qoplamoqchi bo'ladilar par to'shaklar olmoqchi bo'ladilar kuyov uchun qanday kiyim yarashmog'i ham bahs qilinadir oftob oyim eriga oltin kamar olmoqqa buyuradir tavba umar hayyom turmush tasbehi ruboiylar ul kim u go'zallarga handon lab bermish dard ahliga jigar qonin zab bermish qismatimiz shodlik <türk> bo'lmasa ne g'am shodmiz chunki g'amni ming minglab bermish alpomish o'zbek xalq dostoni burungi o'tgan zamonda o'n olti urug' qo'ng'irot elida dobonbiy degan o'tdi dobonbiydan alpinbiy degan o'g'il farzand paydo bo'ldi alpinbiydan tag'in ikki o'g'il paydo bo'ldi kattakonining otini boybo'ri qo'ydi kichkinasining otini boysari qo'ydi rus tilida aleksandr sergeevich pushkin kattalar va bolalar uchun ertaklar три <tik> девицы под окном пряли поздно вечеркомкабы я была царица говорит одна девица то на весь скрещенный мир приготовила бы я пир. Иван Андреевич Криловнин Малум ва но малум масаллары. По улицам слона водили, как видно на показ. Известно, что слоны в диковинку у нас. Так за слоном толпы зевак ходили. Алишер Наваи Хамса Хайрат Ул Апрор. Те дни, когда победоносный шах с врагами царства пребывал в боях, но керов верных сотни две всего сопровождали шаха своего. В сражениях каждая его стрела смертельной для противников была. Ганс Христиан Андерсен, кыш Окна зачастую покрывались ледяными узорами. Но дети нагревали на печке медные монеты и прикладывали их к замерзшим стеклам. Сейчас же оттаивало чудесное кругленькое отверстие, а в него выглядывал веселый ласковый глазок. И это смотрели каждый из своего окна, мальчик и девочка. Кай! Герда. Абдулла Кадри, Был семнадцатый день месяца Далуф, 1264 года Хиджры. Солнце зашло, со всех сторон неслись призывы муэдзинов к вечернему намазу. Известный в городе Маргелане караван-сарай, ворота которого обращены на юго-восток – был переполнен приезжими. Здесь останавливались обычно купцы из Ташкента, Самарканда, Бухары. Вернувшись после дневных забот под кров караван-сарая, его обитатели занялись приготовлением ужина. Во всех комнатах царило оживление, громкий разговор, хохот, шум такой, что казалось, вот-вот здание поднимется к небесам. В глубине двора находилось помещение понаряднее остальных. Ганс Христиан Андерсен. Бахор Иртаге. Больше всего любила русалочка слушать рассказы о людях, живущих наверху, на земле. Старухе бабушке пришлось рассказать ей все, что она знала о кораблях и городах, о людях и о животных. Зульфия, Юрак Хамиша Юльда, Шерва Достоллар. Как душно в комнате. Я выхожу во двор, и светит мне звезда в тумане теплой ночи. Я знаю этот свет. Я помню этот взор. Да это же твои глаза глядят мне в очи. шахринг аудиокитаплярымызны до shuningdek siz ularni audiobook.uz book nuqta uz saytidan ham ko'chirib olishingiz mumkin mualliflik huquqlari va ular bilan hamkorlik masalalari bo'yicha audio book nuqta uz saytimizda ko'rsatilgan aloqa uchun ma'lumotlar bo'yicha murojaat etish mumkin